Toshkent viloyatida joylashgan Yallama chegara postida Belarus davlatidan kelayotgan yuk mashinasi karantin nazoratidan o'tkaziladi va unda 20 tonnaga yaqin arpa mahsuloti olib kirilayotgani aniqlanadi. E'tiborlisi, bu mahsulot fitosanitar sertifikatlarga ega bo'lsa-da, unda karantin ruxsatnomasi bo'lmagan. Shu sabab uning yurtimiz hududiga kirishi vaqtincha to'xtatib qo'yilgan. Nima demoqchimiz? Odatda import yoki eksport qilinayotgan ayrim mahsulot turlari fumigatsiya qilinadi. Maqsad qishloq xo'jaligi va boshqa o'simliklarga zarar yetkazishning oldini olish uchun. Bu yo'nalishga mas'ul bo'lgan Toshkent viloyati o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi faoliyati bilan muxbirimiz bizni tanishtiradi. Fumigatsiya zararkunandalar va o'simliklarning patogenlarini zaharli bug' yoki gazlar, ya'ni fumigantlar bilan zaharlash orqali yo'q qilish demakdir. Bugun eksport va import qilinayotgan barcha mahsulotlar karantin talablariga javob berishi kerak, xususan yog'ochlar ham. Yog'ochlar asosan Rossiya Federatsiyasidan mamlakatimizga kirib keladi. Fumigatsiya ishlarini faqatgina o'sha yog'och mahsulotlarini postlog'i bor qatlamlarida, postlog'i bor yog'och mahsulotlariga fumigatsiya qilinadi. Sababi postlog'li mahsulotlar karantin obyektlarini tashuvchilar hisoblanadi. Bularni orasida o'sha g'umbagi tuxumlari, zararkunandalarning tuxumlarini tashish ko'p bo'lgani uchun mana shuni fumigatsiya qilamiz. Asosan yog'och mahsulotlariga fosfinal, kvikfos, maktaksin kabi kimyoviy dori vositalaridan foydalanamiz. Mana bu obyektimiz 120 kub bo'lsa, 5 grammdan qo'yadigan bo'lsak, 600 gram dorimizning rasxoti bor. 600 gram mana shunga ishlatamiz. Dori vositalari hamma tomoniga qo'yib chiqiladi. Shaxmat shaklida qo'yiladi. Misol uchun eng kamida 10 ta joyga qo'yamiz. 600 gram 72 soatdan kam bo'lmagan muddatda turadi. Shu paytgacha yog'och paddonlarni fumigatsiya qilish uchun 3 kun sarflangan va buning uchun klyonkalardan foydalanilgan. Bu esa ko'p mablag' sarflanishiga va ish unumdorligining pasayishiga olib kelgan. O'zdav karantin inspeksiyasi taklifiga binoan Turin Politexnika universiteti mutaxassislari tomonidan mana bunday termokameralar yaratildi. Bu yog'och paddonlarimiz qishloq xo'jaligi mahsulotlarini chet elga eksport qilayotganimizda mahsulot ustiga ortilib jo'natiladi vagonlarda, furalarda. Endi bu deganiki, chet elga borganimizdan keyin, yuborganimizdan keyin chet el karantin inspeksiyalari bizga o'xshagan xodimlarimiz buni nazorat qiladi. Buni ichida karantin obyektlari bo'lishi mumkin, qutqumusqalar bo'lishi mumkin, hasharotlar bo'lishi mumkin. Mana bu yog'ochlar ichiga kirib ketadi-ku, buni ko'rish, bilish juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun bu kameramizda mana bu yog'ochning ichidagi qutqumusqalarni o'ldirishga bizga juda katta yordam beradi. Bunga hech qanaqa kimyoviy ishlov berilmaydi, faqat issiqlik bilan bartaraf qilinadi xolos. Mana deyarli 2,5 soatdan so'ng yog'och paddonlar to'la fumigatsiya qilindi va ular foydalanish uchun tayyor. Mutaxassislar yana bir bor ularni ko'zdan kechirib, O'zbekiston xususan Toshkent viloyatida paddonlar fumigatsiya qilingani to'g'risida shtampni bosishadi va tadbirkorlarga topshiriladi.